O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 19-yanvardagi yog'moy tarmog'ini jadal rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida yog'moy tarmog'ini jadal rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlangan. Hujjatga ko'ra, shot va sheluxani sotish bo'yicha oziqa yem ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyati korxonalari tugatilib, keyinchalik sanoatda qayta ishlash uchun mo'ljallangan ekstraktli paxta yog'i birja savdolari orqali faqat o'z paxta yog' aksiyadorlik jamiyati korxonalariga sotilishi haqidagi tartib belgilandi. Asosiy e'tibor iste'molchilarni arzon va sifatli yog'-moy mahsulotlari bilan ta'minlashga qaratilgan edi. Bugun tizimdagi ta'minot ahvoli qanday? Undan iste'molchilar mamnunmi? Bugun aholiga sotilayotgan paxta yog'i o'z paxta yog' aksiyadorlik jamiyatining tizim korxonalaridan tashqari ko'plab xususiy korxonalarda ham ishlab chiqarilmoqda. Toshkent viloyatining Bo'ka, Yuqori Chirchiq, Parkent tumanlaridagi dehqon bozorlari va turg'un savdo shoxobchalarida o'tkazgan o'rganishlarimiz jarayonida bunga guvoh bo'ldik. Tahlillar esa paxta yog'ining narxi qo'ldan qo'lga o'tib qimmatlashib ketayotganini ko'rsatyapti. Ayni kunlarda viloyatning turli hududlarida 1 litr yog'ning bahosi ishlab chiqarilgan korxonasi sifatiga qarab 11 ming so'mgacha 3 kg 600 gramdan 4 kg 200 gramgacha bo'lgan og'irlikdagi mahsulot 39 ming so'mdan 48 ming so'mgacha sotilyapti. Ajablanarlisi, savdoga qo'yilgan ayrim yog' mahsulotlarining idishidagi yorlig'ida ishlab chiqarilgan muddat aniq ko'rsatilmagan. Shuningdek, yopishtirilgan ba'zi yorliqlarning holati mahsulot sifatiga shubha uyg'otadi. 43, 44, 45 har xil. Bu hammasi o'zimizda ishlab chiqarilganmi? Qaysi zavodda ishlab chiqarilgan edi bu? Yangi yo'lda ishlab chiqarilganda. Urizordan olib kelamiz, olib kelib beradi o'zlari. Kim olib kelib beradi? O'zimiz borib aytamiz, olib kelib beradi. Biron korxonami yo'qmi? Yo'q, zavodda. Yo'q, ular ham endi shu Brexon tirikchiligida hamma. Sizlar qo'ldan qo'lga olib sotasiz. Ha, qo'ldan qo'lga sotamiz. Afsuski, bozorlarda hech qanday hujjatlarsiz, tegishli ruxsatnomalarsiz yog' mahsulotlari savdo sotig'i bilan shug'ullanuvchi fuqarolarning xatti-harakati nazorat idoralarining e'tiboridan chetda qolyapti. Noqonuniy savdo bilan shug'ullanuvchi kishilarning sonini oshishi ham mahsulotning tan narxiga ta'sir qilmoqda ekan. Marshrutlarga olib keladi, tarqatadi, ushlarda olib kelamiz, sotamiz. Mana Xorazmdagi oliy nav. Mana Toshkentdagi. Narxisi yangi yo'l. Zangota tumanida Qatortol mahalla fuqarolar yig'ini shekilli Hamdiyor investmikan harfni yarim yorliq bilan yopilib ketgan. Siz o'zingiz bu yog'lar qilib ishlab chiqarishni bilmaysiz? Shaharda Orizordan olib kelamizda ham biz ham. Siz bu yerda ro'yxatda o'tib ishlaysizmi? Tadbirkor sifatida yoki? Yo'q, tirikchilik shunday bozor. Yuqori Chirchiq tumanidagi savdo shoxobchalaridagi yog' mahsulotlarining deyarli barchasi poytaxtimizdagi O'rikzor va Qo'yliq dahasida joylashgan ulgurchi bozorlardan keltirilar ekan. Biroq ularning birortasida mahsulot sifatini ko'rsatuvchi muvofiqlik yoki gigiyenik sertifikat, hatto yuk xati ham mavjud emas. Savdo peshtaxtasidagi ba'zi mahsulotlar qayerdan kelib qolganini sotuvchining o'zi ham bilmaydi. Shotimizdagi pulni plastik kartochkaga tushiramiz, keyin bemalol xarid qilamiz. Bozorga boraman. Ular hammas birja orqali oladi. Hozir yog'li hammas paxta yog'li birja orqali olinmayapti. Yog'li ko'rinishi menda shubha tug'diryapti. Mana shular shubha tug'dirsa, xaridorda shubha tug'dirsa, siz buni qanday qilib hujjatni tavsiya etasiz xaridorga? Qanaqa hujjat bo'lishi kerak? Sertifikat so'rasa hozir sizdan. Sertifikatini biz ko'rsataveramiz, bemalol. Bormiz biz sertifikatda. Faqat cheki bor, bo'ldi menda. Sertifikat olmagansiz? Men sertifikati unda yo'qligim. Yo'q, siz yo'g'ingizmi o'sha? Yo'q, yo'q, bu yo'q, bizaniki emas bu. Siz peshtaxtasiz turibsizki buni? Yo, bu qo'yib ketgan bittasi menimcha. Bilmam, qayerdan kelgan ekan bu. Kundalik ehtiyoj uchun zarur hisoblangan mahsulot tan narxining kundan kunga asossiz ravishda oshib borishi aholining haqli e'tirozlarini keltirib chiqarmoqda. Kundagi narxni qo'yib sotyapti. Paxta mayli, mana qarang. Nariyada 44 ming, 45 ming. Men o'zim hozir shunga borib olaman. Hozir eshitdingiz, 49 ming dedim. Hisob qilish kerak jonim bolam. Men qimmat deb o'ylayman. Faqat shu savdo sotdi ozgina insofli yo'lga qo'yib bersa minnatdorchilik bildiradi. Chorvachilik bilan shug'ullanuvchi fermer xo'jaliklari va hovlisida bitta bo'lsa-da chorva moli boqayotgan fuqarolar qishloqni omoqda yem, shirot, sheluxi mahsulotlarisiz tasavvur etolmaydi. Qish mavsumi kirib kelayotgan, ayni kunlarda chorvachilik uchun muhim oziqa birligi hisoblangan yog' moy sanoati korxonalarida ishlab chiqarilayotgan shirot, sheluxiga nisbatan talab oshib boryapti. Ammo ehtiyoj ko'paygani sari mahsulotning narxi ham o'smoqda. Bu holat chorvachilikdan olinadigan mahsuldorlik hajmini pasaytiradi.
Chorvadorlarning sohaga qiziqishini so'ndiradi. Go'sht va sut mahsulotlari narxini ko'taradi. Endi har yil mana ko'ryapsiz, yildan yilga qiyin bo'lib ketadi. Mol boqish ham oqlamayapti. O'sha yem qimmat. Hozir o'zim ham o'ylab turibman. Molni boqish ham foydasi qolmayapti-da hozir. Yemlar mana ko'ryapsiz, shirot 3100, 200. Kepaklab 1.5. Narx balandligi uchun kam olamiz endi molni sal ushlab turish uchun o'zbesini. Bu mol yem yemasa o'zi tashlab yuboradi. Buni 3000 so'mdan 2500 so'mdan olib yedirish mollarni boqish qiyin. Hozir sutni narxi mana o'zimizda 2100 so'm olyapti. Arzon deb hisoblaydigan bo'lsa, hammasini taqqoslaydigan bo'lsa, sutni orqadan tirichilik qiladiganlar ham ko'p misol. Qanaqasiga yem bera oladi? Yem bera olayotgan bor, bera olmayotgan bor. Yem yemagan mol qanaqasiga sut beradi? Mahallaga qana arzon yemlardan kelardi oldinlari. Qani hozir ham olib kelsin arzon yemlarini bersin. Odamlar o'sha nashi yemdan mollariga yedirsin, sutini topshirsin, boqa boqsin, obar topshirsin mana aka. Go'shtni narxini arzon qilsin mayli ana aka. Kuzatuvlarimizdan ma'lum bo'lishicha ayni kunlarda viloyatning turli hududlarida 1 kg omoqda yem kepakning bahosi o'rtacha 1600 so'mni, shirot 3000 so'mni tashkil etyapti. Biz savdo shoxobchalaridagi mahsulotlar qayerdan qay tartibda kelayotgani bilan qiziqdik. Yemlar narxi oshib ketdi, shirot shulxalar narxi oshib ketdi. Bizga oldingi shoxobchaniki yaxshi edi, 1200 dan sotardik. Shirotda hozir endi 3 barobar oshib ketdi-yu. Buni qayerdan kelasizlar shirotda? Zavoddan. Qay zavoddan? Yangiyo'l, Toshkent. Shartnoma bilan olasizmi? Qanday tartib? Oldin shartnoma qilardik. Shoxobcha bor edi. Shoxobcha yo'q bo'ldi. Hozir go'sht sotuvchilardan olamiz. Go'sht topshiradi-yu, go'sht topshiradigan fermerlardan. Ha, shulardan olyapmiz. Birga o'tib ketgan uchun. Endi olib kelyapti, dedi 5 tonna, 3 tonna. Kam-kam. Zavoddan fermerlar oladi, keyin fermerlar sizlar olasizlar. Ha? Ular endi hamma pul kerak bo'lsa, sotib ketadi. Navbatdagi savdo shoxobchasi mutasaddilari sotilayotgan mahsulot haqida ma'lumot berishdan ko'ra o'zlarini olib qochishni ma'qul ko'rishdi. Ko'rinib turibdiki, mahsulotning qo'ldan qo'lga o'tishi uning narxini oshirmoqda. Shuningdek, birja savdolari ta'minot tizimidagi ayrim tushunmovchiliklar, nazorat tadbirlarining yetarli darajada tashkil etilmagani ham vaziyatni murakkablashtirmoqda.